Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Charchamay. Chinoboddagi masjiddamiz. Masjidimizni orqa tarafi qismiga mana o'rnat ishlari boshlangan. Bu yerda o'sha balandligi ro'mlarimiz 8 metrdan baland bo'lgan. 3 ga bo'lib yasalgan. Birinchi, ikkinchi, uchinchi. Laptop qo'yib bilan mana qanday mana kranlar yordamida ko'tarib olyapmiz. Termoronlarimiz. Masjidimizni oldi tomon qismi mana o'rnatilgan. O'rnagandan so'ng juda ham chiroyli chiqqan holatda. Formalari ham. Hop, masjidimizga ishlatgan materiallarimiz termomateriallar ishlatganmiz. Razmerlari katta, yillar davomida xizmat qilishi kerak. O'shaning hisobiga sifatli, mustahkam profildan ishlatganmiz. Birinchi etaj qismlarini oldin o'rnatgandik. Shular bilan yillar davomida xizmat qilishi kerak. Inshaalloh shu joylarda doimiy xizmat qilsa, ozmi ko'pmi bizga ham savob tegib turadi. Inshaalloh kimda shunaqangi joylar bo'lsa, aloqaga chiqinglar, xizmatlarimiz bo'yicha ishlaringizni bajarib beramiz.